2022 yıl 4 aprel sanasida Olmazor tumanida yashovchi aholilar tomonidan effekt.uz saytiga Smart House qurilishi korxonasi tomonidan yangi uylar qurilishi bilan bog'liq murojaat kelib tushgan edi. Sotib olingan uylar korxona tomonidan buzilib ketayotganligi aytilgan va holat yuzasidan effekt.uz xodimlari manzilga borib holatni o'rgangan edilar. O'ylamaydi, u pulni kim beradi? Может быть, o'ylagan Rasulda pul bor, qaytaradimi dedi. Rasul pul yo'q qaytarishga. А то что вы хотите, пять этажей сделать? Тогда стройте нам дополнительно бумагу официальную, пишите и вкладывайте свои деньги. Раз вы так делаете, потому что мы вам вложили свои деньги. Вы будете в своем доме жить, а я, значит, останусь на улице, я снимаю жилье. Bizga aytishdiki 2020 yilga уже uy topshiriladi. Ko'chib kirsa bo'ladi, kadastr qo'limizga tegadi. Oradan mana 3 yil o'tdi. Hech qanday ma'lumot yo'q. 5 etajga ko'tarildi, 6 va 7-chi etaj ko'tarilish boshlandi. Keyin hokimiyatdagilar kelyapti, shu buziladi, buzilyapti. Aytayaptiki shu noqonuniy kompaniya bo'lgan, shunga pul to'lagansizlar dedi. Noqonuniy kompaniya bo'lsa, Olmazor shahrining hokimiyatini oldida qanday qilib yuboradi? Qanday qilib 8 etaj yuboradi? Bugun Toshkent shahar Olmazor tumani hokimligida yana aholi to'plandi va tuman hokimi Azizxon Umarxonov aholi bilan uchrashdi. Assalomu alaykum. Effektuz axborot agentligi obunachilari, bizga Toshkent shahar Olmazor tumanida istiqomat qiluvchi bir nechta fuqarolar tomonidan murojaat kelib tushdi. Hozirda ular Olmazor tumani hokimiyati oldiga to'planishgan va ularni hokimiyat vakillari muzokara o'tkazish uchun bino ichkarisiga olib kirib ketgan. Hozirda biz vaziyatni batafsil o'rganish uchun Olmazor tumani hokimiyati oldiga keldik va yaqin vaqt ichida sizlarga nima bo'layotgani haqida ma'lumot berib o'tamiz. Rahmat. Juda chiqishadi. Men bolalik qilib turgan ekanman. Men dars beramanda. O'shaning uchun chiqib ketdim, majlis qilmasdim. Tushundim. Eshigim tegdi. Yaxshi muomala bo'layaptimi? Albatta, juda ham yaxshi muomala. Yaxshi muomala bo'ladi. Chunki ko'rasiz, baribir 24 ta odam mana chiqishyapti. Zo'r muomala. Gap bo'lishmoqda. Faqat bizga alaqa bersin. Aka, yaxshimisiz? Effektuz axborot agentligidan shu Smart House mavzusi bo'yicha yoritishga kelgandik. Ichkaridagi majlis bo'yicha bir qisqacha ma'lumot berib o'ta olasizmi? Qanaqasilarga yechim taklif qilyapti hokimiyat? Sizlar nima so'rayapsizlar? Qo'llaridan kelgancha yordam bermoqchilar. Xudo xolasa bo'lib qolsa kerak. Bo'lib o'tgan suhbatdan rozisiz. Demak, davolanma. Aha, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Effektuz axborot agentligidan jurnalist Abror Ishonxonov bo'laman. Shu ichkarida bo'lib o'tgan suhbat bo'yicha bir qanaqadir yechim berishdimi? Berdilarmi hokim? Assalomu alaykum. Bu masalada hozir hamma yig'ildi, vakolatdagilar yaqin kunlarda yechimni beradilar. Qanaqa taklif? Qanaqa taklif bildirdilar? Ya'ni bir yechim, ijobiy ma'noda yechimni topishliklarini aytdilar. Xo'p, olmoqlar bo'lmadi. Hammasidan rozisizlar, ha? Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Kim yana ichkaridagi vaziyat bo'yicha bizga ma'lumot bera oladi? Здравствуйте. Салам алейкум. Вы снимаете? Да. Я журналист Аврора Шамхонов. Здравствуйте. В общем, за все это время, вот сколько, 4 года мы ждали, да, наш вопрос вообще никак не решался. Никто нас не слышал, в общем-то. Нас только ходили, обманывали, да, бери. Сейчас первый раз вот мы зашли к Хакиму. Он конкретно с нами поговорил и обещал нам, что Худо хохласа хаммаси яхши бўлади. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Бўлиб ўтган шу вазият ҳақида қисқача маълумот бериб ўтиб, топланган фуқароларга истомдан қанақа бир ечим бўлди ва
Majlisda qanaqa bir mavzular ko'tarildi? Endi avvalambor yana bir bor assalomu alaykum. To'plangan demaylik, chunki bizga o'zimiz chaqirtirib, fuqarolarimizdan mana shu mavzu bilasizlar, Smart House MCJ tomonidan ko'p qavatli uy masalasi bo'yicha 3 oy oldin ham ijtimoiy tarmoqlarga chiqqan edi. Eng katta masalamiz nimadan iboratki, masala bo'yicha prokuratura jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borildi. Avvalambor mana shu fuqarolarimizga ming rahmat, tergov harakatlarida o'zlarini faol ishtirok etib, joy-joyi qo'yildi. Yana bir narsa aniq ayta olish mumkin, aybdor shaxs mana 2-3 kun avval ushlandi. Tergov harakatlarimizda albatta qonuniy yechim topiladi. Demak, hozir muloqotga o'zimiz chaqirtirib gaplashib oldik va ularga keyingi qiladigan harakatlarimizda shaxsan o'zimni nazoratimda ekanligini va bosqichlari borligini, qurilish sohalarida endi bilasizlar, tegishli hamma idoralar bilan согласование deymiz, kelishuvlari bor. O'zim shaxsan shug'ullanib, hamma narsa bo'yicha tushuntirishlar berib, oxirda rozi rizolikda hammasi tushunib bo'ldi. Masala ijobiy hal bo'ladi. Eng avvalambor hurmatli prezidentimiz doim bitta gaplari bor, inson qadri uchun, odamlar rozi qilish uchun. Hammasi mana hozirgi o'zimiz muloqotimizda rozi qilib, yana bir bor mana shu fuqarolarimizga ming rahmat, hammasini to'g'ri tushunib, o'sha firibgarlarning qo'liga tushib qolganligini va aldanganligini. Lekin doim aytadilar, hurmatli prezidentimiz jazo muqarrar qonun ustuvor deb. Qonun ustuvorligi ham jazo muqarrarligi ham ta'minlanmoqda. Eng katta masalamiz odamlarning hammasini rozi qilamiz. Mavzudan tashqari savol bermoqchiman. Shu Samarqandda bo'lib o'tayotgan sammit haqida hokim sifatida qanaqa bir fikr bildirasiz? Endi bu albatta endi biz sammit bo'yicha hammamizni bu katta yutug'imiz hamda mas'uliyatimiz, sababi butun dunyoni mana shu ommaviy axborot vositalarida aytdi, 3.5 milliarddan oshiq dunyo aholisini rahbarlari to'planmoqda. Albatta o'ylaymizki, yangi O'zbekistonimizni kelajagi uchun ham bu o'zini albatta ravnaqiga rivojlanishiga hissa qo'shadi. Olmazor tumanida bir siz hokim bo'lib kelganingizda qanaqa bir o'zgarishlar bo'ldi? Qanaqa bir faoliyatingizda qanaqa bir ishlar bo'ldi? Endi o'zingiz ham mana bilasiz, jurnalist sifatida bu narsaga to'g'ri baho berasiz. Bu yerda shaxsga bog'liq narsa yo'q. Faqatgina bitta masala bor, hurmatli prezidentimiz doim aytadigan gaplari bor. Aytganini qilishimiz kerak, ya'ni o'zlari hamma narsani qonun bilan, qonun doirasida normativ huquq hujjatlari bilan o'zlar hammasini o'rgatadilar. O'shani vijdonan xalqni rozi qilish yo'lida har bir qadamimiz, har bir nafasimiz faqat shu haqida o'ylab ish tashkil qiladigan bo'lsak, albatta hammasi prezidentimizning aytganlaridek hammasi yaxshi bo'ladi. Ma'sum Hadiyeva umidi. Men 2019-yilda Smart House korxona bilan shartnoma tuzganman. Shartnoma tuzib, u anaqalar bo'yicha bizaga 2021-yil oxirigacha uyni topshirib bitirish kerak edi. Mana hozir 2022-yil, 20-yilni topshirish kerak edi. 2022-yil uy hali ham bitmagan, o'sha chala qurilgan ahvolda yotibdi. Na qurilish bor, na quruvchi. 2 yildan beri biz mana urug'imiz, yozmagan joyimiz bo'lmagan, hamma joyiga qatnadi. Firma quruvchi yo'q, tegi bilan qatga turib qochib ketgan, bir muloqotga chiqadi, bir chiqmaydi. Hozir ishimizni bizani Olmazor prokuratura nazoratida ular hozir ijobiy hal qilishga harakat qilyapti. Mana bugun biz hokim Olmazor hokimini qabuliga yozilgandik. Mana qabul qildilar katta zalda. Hamma fuqarolar 20tadan oshiq fuqaro yig'ildi bugun. O'zlari mana ijobiy hal qilishga harakat qildilar. Birinchi marta mana muloqotga chiqishdi. Rahmat kattakon. O'shinga bugun etildi. Harqatdan mana ruxsat ruxsat berilmagan 6-7 etajga ruxsat olishga harakat qilishyapti. Hukumat o'zi nazoratga olib, bizga yordam berishga mana va'da berishdi. Endi hozir muddati qanchaligini bilmaymiz. Nu bo'ladi deb biz nimadan xursandmiz? Mana hukumat nazoratga oldi. Katta rahmat. Biz endi u yolg'iz emasligimizni bildi. Hokimga katta rahmat. Bizda qanaqa umid uyg'ondi, chunki biz uje umidsiz deb buni o'ylagandik. O'ylaymizki, xudo xohlasa, uyimiz bitib, shu hokimga rahmat deb kalitlarni olamiz kadastrga.